Alaykum, mana muxlis подписчик lar, mana 3-7 ni yonidan shu do'stimiz magazini bunday kelamiz. Barni FSBni joyi, mana ko'ryapsizlar a? Kelaverasizlar. Bitta pasportga bitta telefon. Oldindan to'lov yo'q. Vaqtidan o'tib ketsa, penya foiz tug'ilmaydi. Mana shu muddatli to'lov maniki. Mana telefon sota olamiz. Kelaverasizlar a? Bag'i Bag'dod, Mastona, Rishton, Bag'dod, Beshariq, Yeypan, Gorskiy, mana telefonlar. Eng arzon joyi shatda. Hop. Bu tomoni, bu yerda Yangi Qo'rg'on, Palaxon, G'ijdon, Sho'x, Chanqishlaq, Kaltatoy. Alaykum assalom, kelinglar. Telefon qo'yasizmi? Mana. Telefonim. Yangi model bo'lishi kerak edi. O'sha ultra o'zingiz oldim. Kelaverasizlar, yangiliklar rosa kelgan. Yoyilma, Uchko'prik, Lenin, Kaltatoyda Azizjon o'rtog'im, do'stim, Kaltoyda aytmayapsiz deyapti. Mana Kaltoyda aytyapmiz. Hamma joyda aytamiz. Qumariq kelaverasizlar a, ey. Ming tutam kelsin. Yana qaytmam, mahalla. Mahallaning oti nima edi? Sho'xay. Sho'xayni bolalari. Mana Sho'xayni bolasi. Kelaveringlar u yangiliklar chiqqan. Bitta pasportga bitta telefon, oldindan to'lov yo'q. Vaqtidan o'tib ketsa, pena foiz tug'ilmaydi. Mana shu telefon nomerim a. Muddatli to'lovga kelaverasizlar. PUBGchilar ham mana Fatalashtung deganlar. Kelaveringlar. Yangiliklar kelgan. U kebavoylar bazalar ishladi. Baza ishlaganda o'yla 571 eng arzon joyi.